Kamil aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum. Bugun sizni butga chaqirganimizdan maqsad Pandora haqida ozgina odamlarga ma'lumot berish edi. Xo'p, o'zingizni bitta qisqacha tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat shunaqa narsalarni tashkil qilganlaringiz uchun. Men o'ylaymanki, bu o'zimiz xalqimiz uchun juda katta foydali bo'ladi, o'ylayman. O'zim haqimda ozgina ma'lumot berishim kerak bo'lsa, 2005-yil O'zbekistondan chiqib ketib, Sankt-Peterburg shahriga borib yashashga qaror qildim, ko'chib ketdim, ishladim, yashadim. Bir so'z bilan aytganda musofirchilik. Ketmasimdan oldin ham elektrika bilan shug'ullanganman, hammamizga ma'lum bo'lgan signalizatsiyalar qo'yardik. U yoqqa borib ham xuddi shu ishimni faoliyatni davom ettirdim. Signalizatsiya bilan shug'ullandim, Rossiyada mashina o'g'irlik juda ham ko'p, bu narsalarga talab juda ham katta. Endi bir so'z bilan aytish mumkin, Rossiyada eng ko'p mashina o'g'irlanadigan joy ham dunyoda Rossiya bo'lsa kerak, Rossiyada o'shanga qarshi signalizatsiya ishlab chiqaradigan joylar ham o'sha Rossiya ham o'zida. Bir so'z bilan aytganda men o'sha joyga borib tushdim. Va hozir kungacha ham shu ish bilan faqat mashina o'g'irlikka qarshi bo'lgan sistemalar o'rnatish bilan shug'ullanib, sotishi, o'rnatishi, shu narsa bilan shug'ullanib keldim. Endi Sankt-Peterburgda juda har xil ishlab chiqaruvchilarni signalizatsiyalar bilan ishladim. Faqat Pandora emas, har xillarini ishladim. Hammasini ishlab ko'rganman. Bularning ichida eng yaxshisi deb Pandorani topganman. Oxirgi o'tgan yili keldim, o'tgan yili O'zbekistonga qaytib keldim. Kelishimdan oldingi bir 4 yil 5 yil ichida faqat Pandora bilan ishladim. Chunki Pandorani juda ham kuchli deb bildim. Foydalanuvchi uchun ham, o'rnatuvchi o'zim ustalarimiz uchun ham shu narsani bildim. O'shaning uchun Pandorada faqat ish faoliyatimni Pandora bilan yurg'izdim oxirgi vaqtda. Pandoraga qaysi sabab bilan, qaysi yo'nalish bilan masalan kelib qoldingiz? Pandorada hozir ishlayotganingizda bu baribir uchrashib qolgansiz Pandoraga qanaqadir yo'l bilan borgansiz. O'sha haqida qisqacha tushuntirib bersangiz. Endi Pandoraga keladigan bo'lsak, o'zi o'sha mijozlarni o'zini talabi nima bo'lar ko'proq. Misol uchun hammamiz ham hozirgi kunda sir emas, yaxshi telefon olmoqchi bo'lgan odam iPhone oladi-da. Uni puli qiziq emas, uni bir boshqasi emas. Uni o'sha hamma funksiyasini foydalanish bilmagan taqdirda iPhone olgisi keladi. Xuddi shunaqa Pandora ham o'sha Rossiyada birinchi o'rinda turadigan ilg'or ishlab chiqaruvchi signalizatsiya, faqat signalizatsiya ishlab chiqarmaydi, boshqa narsalar ishlab chiqaradi. Talab juda katta bo'lgan, oxirgi vaqtda juda katta talab bo'ldi Pandoraga. I ustalar uchun balki suhbatimiz davomida tushuntirib o'tarman. Telefondan nastroyka qilib ustalarimiz uchun juda qulay. Ustalar ham ancha ishni yengillashtirar ekanda bu signalizatsiyalar bilan. Juda oson, juda qulay. Ustalar uchun o'rnatish ham, nastroyka qilish ham, mijozlar uchun foydalanishga ham juda qulay bo'lgani uchun shu sohaga именно shu Pandora yo'nalishida oxirgida shunda qoldim faqat. Va o'tgan yili O'zbekistonga qaytib keldim. Bir 17 yil oldin ketgan holatim qanaqa bo'lsa, O'zbekiston xuddi shu holatda turibdi ekan hali. Hozirgi kunda. Hozirgi kunda. O'sha signalizatsiyada. O'sha 15 yil, 20 yil oldingi qo'yilgan signalizatsiya hali ham hamma shu narsadan qo'yilishdi. Men aytdim, bu holatda bo'lmaydi, bizani ozgina xalqimizni fikrini, dunyo qarashini o'zgartirmasak bo'lmaydi deb shunga bir bel bog'lab ishni boshladik, xudo xolasa. Ishlaringizni xudo xolasa rivojini bersin. Hozirgi kunda o'zi bilamiz, Pandora haqiqatdan ancha aqlli signalizatsiyalar bilan bu. Chunki hozir bizda faqat hamma bir xil signalizatsiya ishlatishga o'rganib qo'ygan bizning xalqimizni. O'zi Pandorani qolgan signalizatsiyalardan farqi masalan nimada? Buni plus tomonlari nimada? O'sha 17 yil, 20 yil oldin bir hisob, bir orqaga bir qaytadigan bo'lsak, Nexia bor edi, Matiz bor edi yoki shunga o'xshagan oddiy mashina bor edi. Hozirgi kunda elektromobil deysizmi, bu qimmat har xil zamonaviy mashinalar paydo bo'ldi. Mashinalar o'zi hozir pultini o'zidan o'zi yuradi, hozir kerak bo'lsa misol uchun. O'zi parkovka qilyapti. Endi shunga o'xshab o'sha 15 yil, 20 yildan oldingi qo'ygan signalizatsiyalarimiz hozirgi mashinalarga to'g'ri kelmaydi. Qolib ketdi orqada juda. Pandora bo'lsa o'sha zamonaviy mashinalar bilan birga hamnafas har doim birga ketyapti. Texnologiyali mashina deymizmi misol uchun hozir bizani kunimizda bivay deymiz. Hozirgi kunda masalan elektromobillarga bo'ladi. Hozirgi kunda elektromobillar misol uchun mana hozir Honda dedim, BYD dedim, hammasini har qanday asin elektromobillar ham hozir juda ko'payib ketdi. Ularga ham baribir signalizatsiya qo'yishadi, to'g'rimi? Qo'yishyapti. Ularga elektromobillar uchun special anaqa qilingan prilojeniyada akkumulyatorlarni hammasini ko'rsatadi. Elektromobillarga buni qo'yishadimi? Chunki masalan elektromobillarni masalan qizdirish shart emasdir pulidan. Qizdirish shart. Elektromobillarga qo'yib nima preimuществosi bor masalan? Elektromobilda ham o'zini
siz onun holatini ko'rib turishingiz kerak. Akkumulyator zaryad qanaqa holatda? Batareykalar. Batareykalar bo'ladi. Temperaturasini ko'rib turishingiz kerak. Ular yurishidan oldin ozgina o'zini o'zi qizitadi. Misol uchun akkumulyatorlar ozgina qizitib olish kerak bo'ladi. O'sha qizitish funksiyalari bor misol uchun. Siz o'sha mashinani o'sha tablosida yoki bir monitorda ko'rsatayotgan hamma informatsiyani telefoningizda ko'rib turishingiz mumkin. Mashinaga borib o'tirmasdan. Mashinaga borib o'tirmasdan. O'sha yerdan bosib xohlasan narsani boshqarib. Misol uchun zaryadga qo'ydingizda ketdingiz. O'zingiz bir boshqa bir davlatga ketdingizmi yoki boshqa bir shaharga ketdingizmi telefondan qarab turaverasiz qanaqa holat turibdi. Siz har doim bilasiz, shu mashinam buncha zaryadi bor, balon joyga yetib bora olaman. Kelasiz, o'tirasiz, ketib borasiz-da. Buni qanaqa ekan? Shuning uchun bo'lsangiz, elektromobillarni bu modelga qo'ysa bo'ladi. Pandora. Shunda bu Pandora faqat qimmat mashinalar uchun mo'ljallanganmi bu? Ha, shu kelganimda ham shu narsaga ahamiyat qildim. Bu bizda faqat Pandora deganda faqat qimmat mashinaga yoki bir qimmat turadigan signalizatsiya deb hamma o'ylashar ekanda. Endi hozirgi kunda mana O'zbekiston uchun bir yangi bir model qilindimi? Sorok DX40UZ degan variant, spetsial bizdan O'zbekiston uchun qilib berildi. Bor yo'q 1.5 million so'm turadi. 1.5 million so'mga o'zimizda 1.5 million so'mga Pandora'ni sotib olish bu qanaqasi qimmat bo'lishi mumkin bu narsa? Bu hozir ayrim boshqa signalizatsiyalarga taqqoslagan taqdirimizda ham ulardan arzon bo'lyapti. Bu masalan hozir bu pluslari bormi qolgan signalizatsiyalarga qaraganda? Men bilamanki, shu masalan kim bo'lsa ham yangi mashina olgandan keyin sizga bozorga boradi, signalizatsiya oladi. Start stop hozirgi odamlar kalitni burashgan verinadi. Ko'pchilik knopkali start stop oladi. Bunda eshitdim, start stop degan funksiyalari bor ekan, shu haqida tushuntirib bersangiz. Pandora'ni hammasi knopka start stop funksiyasini poddaroz qiladi. Komplektida o'sha karobkasi ichida knopka start stop bo'lmaydi. Misol uchun aytaylik, bir bozordan hozirgi kunimizda qaraydigan bo'lsak, har qanday odam boradi, bir signalizatsiya olsa, hozirgi kunda endi nomini aytishimiz shart emas, bir 2 million so'm atrofida signalizatsiya oladi. Deylik, Pandora'dan boshqa signalizatsiya olinadi, yoniga 600 ming so'm atrofida turadi, knopka start stop olinadi, 2 million 600, 2 million 700 atrofida bo'ldi misol uchun. Signalizatsiya alohida, knopka start stop o'zi alohida. Bu ikkovi birgalashib ishlashi qiyin. Ayrim hollarda bo'ladi, ko'pchiligida telefon qilib so'rashar, boshqa qilishadi. Qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi? Pandoraga knopka start stop 600 ming so'm olish shart emas. Har qanday knopka bo'lsa, knopka o'zi alohida 100 ming so'm oladimi, bilmadim, 150 ming so'm oladimi, yo undan arzon ham topish mumkin. Yana keyin bizda ko'pchilik mashina rulni almashtirishadi, rulda dafalni ichida qo'shimcha knopkalar ko'p bo'ladi. Rulda juda ham knopka ko'p, a mashinada buncha funksiya yo'q. O'sha bo'sh knopkalar bor. Bo'sh knopkalar. Shuni любой bitta knopkaga ulab, har qanday knopkaga ulab, nastroyka qilib qo'ysangiz, bittasini bilan. Shunda Pandora sotib olib turib, start stop knopka ham sotib olmasa ham bo'ladi. Rulni o'zidan mashinani bemalol zavod qilib bo'laveradi. O'sha uchun o'shanda hozir 1.5 million so'mga olgan signalizatsiyamiz Zaporojdan tortib xohlagan mashinamizga qo'yishimiz mumkin. Bu 1.5 million so'm ekan, buni BYD'ga qo'yib bo'lmas ekan yoki bir bundayroq qimmatroq mashinaga qo'yib bo'lmas ekan degan gap yo'q. Hamma mashinaga qo'ysa bo'ladi. O'zbekiston uchun shunda budjetli variant chiqarib yotibdi. Eng arzon variant shunaqa bo'ldi. Buni yana bitta yaxshi, bular hammasi ham shunaqa. Hozir mana eng arzoni bilan eng qimmatini bir-biridan funksionalist bo'yicha farqi juda katta emas. Hamma shu ular qiyinchilikda bu ham qila oladi. Faqat farqi bu o'zimiz xalq tilida aytganda pultlik, brilloqli, pultli, qolganlari GSM lik yoki telefondan boshqaradigan variantlar bo'lishi mumkin bo'ladi. Xo'p, GSM deb o'tdingiz, men hozir mana bitta ko'ryapman, VX4G, VX4G GPS degan model bor ekan. Xo'p, bu oddiy 4G bilan GPSlikda nima farqi bor? O'shani tushuntirib bersangiz. Endi hozir ozgina tushuntirib o'tib ketaman, bular o'zi nima edi, qaysi biri nima ish qila oladi. Bizning xalqimizga yozib o'rganish bo'lib qolgan o'sha pultli signalizatsiya bo'ladigan bo'lsa DX40UZ va 9XUZ bo'ladi. Ikkovining farqi komplektatsiyasida ozgina bir narsa farq qiladi. Uni 9Xda Bluetooth bor. Buni Bluetooth orqali mashina atrofida, bir 15 metr atrofida telefondan priloženiya orqali ham boshqarish yoki nastroyka qilish mumkin. O'zining o'sha masofasi ichida Bluetoothdan boshqarish mumkin. 9X Bluetooth ham ishlaydi. 40UZda Bluetooth yo'q. U faqat pultda ishlaydi. O'shani hisobiga ham juda ham arzon variant qilib chiqarildi. Endi GSM sistemaga keladigan bo'lsak, GSM sistemalarda pult yo'q. Pult deganda mana bunaqa osib yuradigan ekranchali katta pult yo'q, brilok yo'q. Ularda Bluetooth metkalari bor. 4G'da, VX4G'da GPS modemi yo'q, priyomniki yo'q. U mashina qayerda turganini ko'rsatmaydi. Qayerda yuribdi, qanaqa telefon orqali ko'rsatib turadi. Mashina qayerda. Masalan, bugungi berib tursangiz bemalol
Ko'rib foydalanasiz bo'lar ekan, bilsiz mashina qattalik. U VX4G GPS da, u GPS deb yozilgan GPS priyomniki bor edi. Telefonda ko'rsa bo'lar, qayerda yurtimda debdi. VX4G da o'zi GPS siz variantida xohlaganday boshqarasiz, xohlagan joyda ular distansiyasini, rastiyanasini hech qanaqa aloqasi yo'q. Amerikada bo'lasizmi, Dubayda bo'lasizmi, mashina qayerda yurtimda ham siz internetingiz bormi? Hamma joyda internet bor hozirgi kunda. İşlatib olasiz, ochib olasiz, yopib olasiz, zahot qilish hammasi qilishingiz mumkin, ko'rib turishingiz mumkin. VX bilan VX4G bilan GPS ning farqi bittasi turgan joyini, yurayotgan joylarni ko'rsatadi kartada, bittasi ko'rsata olmaydi. Farqi shu. U shunga yarasha narxida ham farq qiladi. Masalan, shu menga GPS shart emas, masalan, qayda hali ko'rsatish shart emas, menga o'sha trivoga bo'lsa telefon qilsa bo'ldi. Masalan, VX4G ni o'zini sotib olib turib, keyin oradan vaqt o'tgandan keyin bularga qo'shimcha GPS priyomnikni qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi. Ikkovining o'rtasidagi farqni puliga alohida GPS priyomnik beradi. Hammasi shunaqa qilingan. Qo'shsa bo'ladi. Qo'shsa bo'ladi. Har qanday vaqt o'zini bir xil berib yubordida ketdi mujoz. Qancha vaqtdan keyin menga shuni qayd yurgani ham kerak ekan desa, bemalol uni asosiy blok ochish shart emas. Uni o'zi alohida bulis orqali ishlaydi. Uni o'ziga prosta plus minus bilan qo'yamiz. Bo'ldi, bu ko'rsatib turar ishlayveradi. Bu 4G deb yozilishdan o'zi maqsad menimcha bu sim kartani nazarda tutilganmi? Sizga nimaga 4G kerak degan ko'p savollar berishadi. 2G ham yetardi deb o'zi bunaqa video ko'rmasa, rasm jo'natmasa degan narsa bo'ladi. Yo'q, unday emas. Bu sizga desa 4G da ishlaydi. 2G, 3G, 4G hamma diapazonda ishlaydi. Bular o'sha maksimalni har doim aloqada bo'lib turish uchun, har doim bo'layotgan ishni tez jo'natib, tez qabul qilish uchun komandalarni 4G'ga o'tkazilgan. 4G'da har qanday tizim, hozir oddiy o'z telefoningizni olingda, 4G'da o'chiringda, 2G'ga qo'yingda, 3G'ga qo'yingda ishlatib ko'ring internet qashqadaryo ishlaydi. Oddiy o'sha bitta sahifa ochib ko'rish uchun ham rasm bo'lishi boshqa narsa bo'lishi shart emas. Oddiy yozuvlar ochib ko'rish uchun ham ishlamaydi narsa. O'shanaqa narsa. O'shaning uchun Pandora ham o'sha aytganimizdek hozirgi kunda o'sha nima deydi zamonaviy mashinalarimiz bilan birga yashash uchun, birga ketish uchun ularda juda ko'p informatsiya bor. Oynani masalan oyna ochiqmi yopiqmi uni ko'rsatadi misol uchun. Kalisodagi qanaqa anaqasi davlenasi balon davlenasi qanaqa tushib ketdimi boshqa o'shani ko'rsatib turadi. Yana ayrim funksiyalar bor. Bu rasheringni statusi deyiladi. O'sha narsa faqat 4G'da ishlay oladi. 2G'da bu narsalarni jo'natib bera olmaydi chunki paket ko'p bo'lib ketib qolsa, uni jo'natishi ko'p vaqt ketib qoladi, u o'z vaqtida yetkazib bera olmay qoladi. Shuning uchun 4G kerak bo'ladi. Masalan, oddiy elektromobil oladigan bo'lsak, batareykasi, temperaturasi, zaryadi qancha kilometr qoldi, boshqa bo'lguncha ko'p narsa, bu narsa o'shani 4G'da tez abmenda aniq bo'ladi. Men eshitdimki, bu telefonli funksiyada ta'zi telefonni benzini qancha qolganini ko'rsatadi. Ha, telefon aytdim hozir, men telefonda 3 xil temperaturani ko'rsatadi. Tashqarinikida, salonnikida, motordikida. O'zi temperatura o'zi uchta o'zi. Bakdagi benzinni ko'rsatadi. U endi hamma mashinalarga bog'liq, mashinalar komplektatsiyasiga ko'p shunaqasi deb bog'liq. Qancha qoldi kilometr benzin bilan qancha kilometr yura olasan, o'shalargacha ko'rsatadi. Oynaga suv sepadigan o'sha bachokdagi amovayshi jetkisi deydi, o'shanani ham tugagan bo'lsa, ichkari chiroqchasi yongan bo'lsa, shuni ham ko'rsatadi. Xudo xolasa balki bo'lib qolar, nasib bo'lsa, klimat kontrolidan boshqarish degan kanaqaga qo'shdi. Ustida ishlashyapti hozir. Bu degani yozda ertalab uydan turib, xizmat qildingiz. Konditsioner ham yoqib qo'ysa bo'ladi. Yoqib o'chirib temperaturasini to'g'irlashdan mumkin. Yo'q, bu lekin ko'p signalizatsiyada emas, hech qanday signalizatsiyada emas. Hozirgi kunda hali bunaqa narsalar yo'q. Men aytishim to'g'ri edim, noto'g'ri bilmayman. Podadan oldim, chang chiqarib qo'ymadi. Men hozirgi kunda buni ko'rib turib ham o'zi bilmayman. Bu menimcha bu narsalar yo'lga qo'yishsa kerak. Hozirgi kunda o'sha mijozlarni foydalanadigan bizda ilova deydi, o'sha prilojeniyasini o'zbek tilida men o'zim test qilib yuribman hozir. O'zbek tiliga tarjima qildik bu narsani. Noto'g'ri bo'lgan so'zlarini aytib to'g'irlab, test qilib, qayerda nima xatolik bo'lyapti, o'shani to'g'irlab, faqat menda o'zimiz shu mutaxassislar o'zimiz foydalanib yuribmiz hozircha. O'sha narsani tugatsa, xudo xolasa, u ham o'zbek tilida bo'ladi. Bu narsa ustalar uchun shunday, to'g'rimi? Yo, bu foydalanuvchilar uchun. Foydalanuvchilar uchun. Ustalar uchun bo'lgan o'sha Pandora Space deydi. Pandora Space'ni o'zbekcha tarjima qilish juda qiyin narsa. Chunki uni ochib qarasa, rus tilida juda oxirigacha hammasi ko'rsatib berilmagan, chunki so'z ko'payib ketib qoladi juda ham. O'sha hisobiga. Ko'ramiz, balki uni ham keyin Komil aka, hop sizga hozir endi aytib o'tishim kerak. Masalan, hozirgi kunda Pandora'ni menimcha ko'p ustalar ham aql yetmasa kerak qo'yishga, ko'pchiligi biz eshitganmiz, kamroq ustalar qo'yarkan Pandora'ni. Pandora'ni qo'yish shunchalik qiyinmi? O'shanda endi savol tug'iladi, sabab
sabab nima degan savol tug'iladi. Sabab nima yoki? Sababchi ko'pchilik oladi. Hozir bozorga borsangiz ham qanaqa singlizasi olay desa, hamma biladi, o'zi bitta singlizasi sotiladi, o'shani olib borib qo'yishadi, boshqasini hech kim bilmaydi, pandorani hech kim bilmaydi misol uchun. Bizda ko'pchilik juda ham qo'rqishadi ustalarimiz, nimagadir ko'pchilik aytaman. Har bir ustaxonaga kirib, ketma-ket kirib qo'yinglar, o'rgataman, ko'rsataman. Har doim men aloqadaman. Kecha kunduz farqi yo'q. Menda bunaqa bir iteratsiya soat 9dan yoki 10dan kechqurun soat 6gacha degan bir grafikim yo'q. Ko'ngli sut ichida shunday. Ertaga kech xohlagan vaqtingizni ma'lum qilib so'rayverasizlar. Hech qanaqa xijolatlik joyi yo'q. Bu texpoddershka, bu o'sha Pandora tomonidan O'zbekiston O'zbekiston xalqi uchun juda katta imtiyoz bu narsa. Ustalı uchun pastda nomer qoldiramiz. Komil akamnikini masalan o'rganmoqchi bo'lganlar yoki Pandora bo'yicha savollar bo'lsa, mana shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. O'shanaqa narsada telefon qilinglar, so'ranglar desa, yaqinda bir Buxorodan bir tanish bu anaqa telefon qilib gaplashib qoldik, tanishib qoldik. Bir BMW 27 ga qo'ymoqchi bo'lgan ekan. Bir 2 haftam oldin qo'yish ilojini qila olmagan, nastroykadan nimagadir adashgan, qiynalgandan keyin oxiri qo'yib bermagan, ketgan klient. Qo'yish olmagan. Mendan ko'pchilik so'radi, men Pandora olganman, Buxoroda tanish bormi, usta bormi deb so'rab qoldi, boshqa qildi. Izlab topdim, so'radim, shunaqa gaplashgandan keyin aka dedi, shunaqa texpa Pandora texpa derchkasidan men. Sizga klient jo'natmoqchi edim. Kerak bo'lsa agar qo'yib shug'ullanyapsizmi, yo'qmi, qanaqa qiyinchilik bo'lyapti. Shu gaplashib qolganimizdan keyin aka dedi, shu bitta BMW seminarga boraman. Shu qo'yolmadim, shu yordam bera olasizmi? Albatta yordam beraman. Keyingi haftasiga 2-3 kundan keyin chaqirdi. Telefonda u Buxorodan ham bu yoqda hammasini ko'rsatdim, tushuntirdim, XC7ga qo'ydik. Mujozam xursand, o'zi ham xursand. Endi hozirgi kunda ham Pandora, ham XC7 deganda uncha-muncha ustalar oyoq qaldiribdi. U o'sha mashina hammasi bir xil, hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. Ular aytmoqchi bo'lganim, olib bemalol telefon qilib so'rab, har qanday mashinaga bo'lsa ham so'rab, shuni aytmoqchi edi. Chunki hozirgi kunda ustalar bundan qo'rqishi ham mumkin. Masalan, qimmat mashinani hozir buzib qo'ysam-chi nimadir joyini yoki bu masalan boshqa signalizatsiyalarga qaraganda qiyinroq ulanadi. Men eshitdim buni qolgan signalizatsiyalarga qaraganda soddaroq ulanadi. Simlarini, zavodskoy simlari kamroq kesiladi. Shunaqa deb eshitgandim buni. Endi hozir bitta kabel misolida ko'raylik. Masalan, kabelga signalizatsiya qo'yishchi mana sizda o'zingiz ham usta bo'lib ishlagansiz bir vaqtlar. Siz ham o'zingiz ham bilasiz sim o'rab izolyenta qilish degan narsalarni. Hozir bizlar balki ko'p turganlar juda ko'p ustalar bo'lishi mumkin. Ustalar misol uchun oddiy kabelga signalizatsiya qo'yishimiz uchun zamok tagiga zajigana ulaydi, aksessuar ulaydi, statorga bitta сопротивление qo'yib, rele qo'yadi, aniq narsa bo'lib ketadi. Buni ustiga ham signalizatsiya ulaydi, ham knopka starta bo'lib, ammo buncha narsa bo'lib ketadi. Bundan tashqari yana bitta kalitini kalitini mashinaga qo'yib yuboradi. Endi o'zi aslida bitta chiroyli bir video qilib shu narsani farqini ko'rsatib tushuntirib berishimiz kerak ekan, balki keyinchalik harakat qilamiz shu narsani qilishga. Keyinchalik balki chiqib o'tsamiz. Agar u bilan oddiy arzon sorik yoki DX40 o'zni agar taqqoslaydigan bo'lsak, stator kerak emas, ulash. Сопротивление qo'yish kerak emas. Bu ustol uchun hozir tushuntirib berasizmi? Rele kerak emas misol uchun. Yana uni ustiga bitta simni ulab qo'yib, aytaylik ochishga, yopishga sintrani zamon ulaganimizdan keyin, u oddiy bu bir o'zimizda ustalar tilida gapirganimizda, o'sha mashina ochib yopishda simni ulaganimizdan keyin, agar uni almashtirib bo'lgan bo'lsa, ochishga yopish, yopishga ochib bo'lib qolishi mumkin. Uni biz bir joyda yana ochib, simni qaytadan ulashimiz shart emas, chunki telefonni o'rnini almashtirib qo'yaveramiz. Telefonni o'zidan simni yechib o'tirmasdan. Yechib o'tirish shart emas. Bu shunchalik qulay demoqchiman. Bu bir mingdan bittagina misol keltiryapti misol uchun. Simni o'zini uni almashtirib bu yerda nastroykasini o'zgartirib qo'yamiz. Bu ish narsa kerak emas. Unga sim ulash ham shart emas. Bluetooth orqali bu kutaveradi mana juda oson. Men eshitdimki, shu Pandora'ning o'zida kalitlarni ham daz apotchik immobilizer degan narsasi bor ekan, kalitlarni ham o'qitsa bo'ladi. Ha, bu o'sha aytganimdek, misol uchun mana shu 40 o'zni o'zi ham bir so'z bilan aytganda ham sifrovoy ham analogiy, mayli bu so'zlarni balki keyinchalik tushuntirib o'tarmiz, ham sifrovoy ham analogiy ham bitta signalizatsiya ichida kalitni vazifasini bajaradigan funksiyasi ham bor. Kalitni ko'chirib oladi, kalitsiz mashinani davot qiladi.
o'zini mashinani kanishinasi orqali o'sha sifrosim orqali ulanadi, hammasi o'qiydi, hammasi ko'rsatib bera oladi. O'sha aytganingizdek, bakdagi benzinni urvini bormi, boshqasini misol chamalarsan. Agar oddiy gentra bo'ladigan bo'lsa yoki bir yana ham soddaroq mashina bo'ladigan bo'lsa, ularga ham tushuradi hech qanaqa muammosi yo'q. Damasga ham qo'yganini ko'rdik biz. Ha, yaqinda bir o'zimizni bir shogird bolalar Damasga qo'yishdi. Bir vaqt o'zida bitta Matizga bitta Damasga qo'yildi. Damasga mana shu 40 o'z qo'yildi. Qizig'iga knopka start hisob qilindi. Damasda. Damasga. Bizdan xalqimiz knopka start desak, juda ham o'rganishganda, hech narsa olib yurmasa-da, faqat shu borib qovasi zavod qilsa, mana bemalol 40 o'zida hech qanaqa knopkasiz. Yana aytishdiki, anaqada Damasda rul chap tomondagi bir knopkasi bor ekan, orqadagi prototipman ekan, yaxshi yoqadigan knopkasi bor ekan. Shu knopkani ishlatmasgan hech kim. Shunga ulab qo'ya qolamiz deyishdi-da, shunga ulab qo'yib, shuni knopkasidan sotib. Knopkasi startda. Biz klient shunda start stop knopkani sotib olamiz. 1.5 million so'm faqat shuni olsa bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Yana uni ustiga bitta bosasiz. Damasda knopka start stop. U palon pulga olish ham shart emas bu narsa. Xo'p, keyin yana komillikka hozir ustalardan bitta kelgan savollar bor edi. Masalan, xo'p, Pandora signalizatsiyani ustanovka qilishyapti. Bu narsa uchun nima orqali ustanovka qilinadi? Yovuzlik bilan yonligi deb noutbuk ko'tarib yurishligi kerakmi? O'z haqida tushuntirib bersangiz. Juda qiziq o'sha tochkasiga keldik ustalarimiz uchun. Pandora Spec. Pandoraning o'sha mutaxassislar uchun, ustalarimiz uchun programma qilingan. Bu programmaning ustida ishlayotgan programmistlar, bu menejerlar bor yoki injenerlar bor, bularni shu maksimalni bizlar o'zimiz ustalar uchun oson bo'lishi uchun ular harakat qilib turibdi. Tayyor nastroykalar bor. Tayyor o'sha programmaga kirasiz, ochasiz, mashinani tanlaysiz, kabelni boshqami tanlaysiz. O'sha yerda qaysi simni qayerga ulash kerakligi ko'rsatilgan turibdi. Shu simni o'sha rangini o'sha joyga ulasangiz bo'ldi. Sizdan talab qilinadigan narsa shu. O'sha narsa ulaysiz, nastroykasini o'z avtomatik nastroyka qiladi. Siz faqat knopkasini bosib tursangiz bo'ldi. Dali yoki davom ettirish yoki boshqa bo'ldi. Hamma narsa tayyor. Faqat bir yurak yutib, bir boshlash kerak bu ishlarni. Biz ustalarimiz prosta boshlashga ham ayrimlarini juda ko'pchiligimizda kuchimiz yetmayapti yoki bir qo'rqamiz, bilmayman. Shunaqa deysizki, endi sir bo'lmasa hamma biladi. Ustalar hozir endi siz masalan kelganingizga juda salkam 1 yil bo'ldi. Masalan bir 2 yil, 3 yil oldinga o'tsa, masalan Pandora'ni o'rganaman deydigan odamlarning o'zi ham masalan o'rganolmagan, qiynalishgan o'rganishga. Hozirgi kunda ancha juda katta vazifa o'sibotdi deb o'ylayman. Menimcha siz kelganingiz ham ustalarga shu ko'pchiligiga, mana shu ko'pchilik bilan gaplashganda aytishadi. Siz kelganingizcha kimdan so'rashdi biz bilmasdik deyishadi. Bizning xalqimizda yana shunaqa narsa bor. Masalan, shu Telegramda guruh ochib qo'yganmiz ustalar uchun. Texpodyashka O'zbekistonda ochib qo'yganmiz. Hech kim bir savol so'ramaydi. Bizda yo tortinishadi. Boshqalar oldida bir noto'g'ri savol berib qo'yishdan qo'rqishadi bular. Yaxshi telefon qilib so'rab qo'ya qolishadi. Mayli, xat shu telefon qilib so'ragani ham ma'qul. Agar o'sha guruhga o'sha har bir tug'ilgan savol berilsa, mani vaqtim bormi, yo'qmi, bilgan odam javob beraveradi, bilmagan odam men javob bersam, ular ham o'rgan. Hamma bir vaqt qarasa, bitta savoldan ko'rgan nechta odam o'rgan. Hamma o'rgan bo'ladi. U narsa rivojlanish kerak, unaqa bo'ladi. Bilmadim, bizning xalqda shunaqa narsa bor, andishali bir tortinchoq xalq bizda ma'lum. Uyalishiga. So'rayverish kerak, so'rayverish. O'sha uchun aytmoqchi bo'lganim, telefon bilan ishni hal qilsa bo'layapti-da. O'zimizda Toshkentda o'tirib ham qancha ustalarimiz hali Pandoraga yaqinlashishga qo'rqishadi-da bu. Bu endi videodan keyin menimcha ustalarni ham Pandoraga qiziqish oshib, sizga bemalol aloqaga chiqib, xudo xolasa boshlashadi degan umiddamiz. Nasib bo'lsa, xudo xolasa. Taklifga ham kattakon rahmat. Xudo xolasa foydali bo'ldi deb o'ylayman. Keyinchalik yana ham qiziqroq bo'lishga harakat qilamiz. Kimda shu ko'rsatuv bo'yicha savollar tug'ilgan bo'lsa, fikrlaringizni bemalol kommentariyalarda yozishingiz mumkin. Bu xudo xolasa bizning birinchi loyihamiz. Oxirgisi emas, lekin bundan buyog'iga sizlarga nima qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa bersanglar, o'sha bo'yicha videolar qilib ko'rsatib beramiz. Ustalar uchun mana maxsus pastda nomer qoldirganmiz. Shu nomerga telefon qilib, bemalol Komil aka bilan maslahat so'rab, ishlarni boshlab olsanglar bo'ladi Pandora bo'yicha. Hammaga rahmat, keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha.